Ha? Tez-tez qimirlang, hali shuncha narsa turibdi, tashish kerak. Bo'la qoling, kechikyapman. Ha, xotin, tinchlikmi? Tinchlik. Budimi? Butun uyimizni ko'chirib ketyapsanmi? Sovg'a salomlar. Ha, ular yangi uyga ko'chishgan. Uy ko'rdisiga ham qo'shdim-da. Dada Jonasi, qo'ying endi zo'qnalik qilmang. Mana ko'rasiz, hammasi 10 barobar bo'lib qaytib keladi. Ha, mayli. Sen bir narsani bilmasang, qimaysan. Bilasan, xotin, bilasan. Ha, Sobir qani? Ha, Sobir ichkarida xonasida. Uyg'otmadim. Kecha aytganman, ertaroq turgin, ertalab biz bilan borasan deb. Shu balani hech bemalolchiligi qolmadi-da. Ziyodaxon, boring, Sobirni chaqirib chiqing. Dadangiz sizni chaqiryapti, deng. Boring. Haligi, nima qilib turibsiz? Qo'ying qo'lingizdagini. Boring, Sobirni chaqirib chiqing, deyapman. Haligi, Sobir tong saharda turib ketdilar. Qayoqqa? Menga aytmadi. Faqat katta sumkasini olib chiqib ketdi. Katta sumkasini? Nega? Bilmadim. Lekin menga uzoq safarga ketayotgandek tuyuldi. Xudoyim. Ahmoq. Nima gap, dadasi? O'g'ling ketibdi. Qochibdi. Ah! Qochibdi. Ertalabki reis bilan uchib ketibdi. Maftunaga uylanmayman, sovchilikka bormanglar debdi. Tamam bo'ldik. Biz tugadik, xotin. Azam endi buni hech qachon kechirmaydi. O'g'ling bizni kafanga to qildi. Kafanga to qildi o'g'ling. Jodoga ishonmadi ishadi. Bu voqeadan keyin jodoga ishonmay bo'ladimi? Assalomu alaykum, aziz opa. Eshitaman. Ha, kelib qoldinglarmi? Nima? Tushunmadim. Mana bu bizni uyimiz. Yoqdimi? Endi bu seni ham uying.
Ma'suma? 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 Senga nima bo'ldi, Ma'suma? Nimaga yig'layapsan? Dadasi. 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 Qizimiz Maftuna. Maftunam tushimga kirdi. Qo'llarini cho'zib, "Oyi, meni olib keting, olib keting," dedi dadasi. Qizimni sog'indim. Qizim. Ma'suma, qara, kim keldi? Kim bu? Bu endi bizni qizimiz. Sening maftunang, mening maftunam bu. Azam aka. Ular kelmaydigan bo'lishibdi. Nima? Kelmaydigan bo'lishibdi? Ha. Bu nima degani? Bilmadim, hozir qo'ng'iroq qilib shunaqa deyishdi. Mana otimiz ham qurbon bo'ldi. Yana qanday yo'l bor? Sen balo bo'lding-ku. Farzand. Seni qanday qilib qo'lga tushursam ekan? Boshqa yo'l bo'lishi kerak. Boshqacha yo'l bo'lishi kerak. Lekin qanday? Maftuna, meni kechir. Ota-onam mendan so'roqsiz bu ishlarni qildi. O'ylaymanki, buni sen ham bilmagansan. Men chet elga ketdim. Seni eng yaqin do'stimdek ko'raman. Men hali ham Nargizani yaxshi ko'raman. Usiz yasholmayman. Senga esa baxt tilayman. Thank you.
o'z holiga qo'yaylik. Ertaga gaplashamiz. Yuring, ketdik. Endi kech, dadasi Sobir bekorga ketib qolmagan. O'sha megajin senda bolam bor deb aytgan. Ey, bu shubhang noo'rin xotin. Sobir Nargiza bilan ko'rishgani yo'q-ku. Bo'lmasa nega ketib qoladi? Hali ko'rasiz. O'sha ko'chadan ortilganini Sobirimizni bo'yniga qo'yadi. Keyin uni yetaklab uyga olib keladi. Agar Sobir buni bilganida u hech qayoqqa ketmasdi. Bilmagan uchun ham ketgan. Lekin baribir ko'nglim g'ash xotin. Axir u bizning nabiramiz bo'lishi ham mumkin-ku. Bilsang, xayolimdan ming xavotirli fikrlar o'tyapti. Siz ham endi meni qo'rqitadigan gaplarni ayta boshlayapsizmi, dadasi? Seni vasvasanga kirib, biroz noto'g'ri qildimmikan deb yuragim g'ash. Nima? Agar nabiramiz bo'lsa, uni uyga olib kelasizmi? Men ikki dunyoda ham bunga rozi bo'lmayman. Ana, ajrashgan. Endi kunini o'zi ko'rsin. Hozir bu bilan meni boshimni qotirmagin, xotin. Bunga vaqtim yo'q. Oldim men ishlarimni o'nglab olay. Keyin bu haqda bafurja gaplashamiz. Voy, siz gaplashib bo'lguningizcha Maftuna boshqasiga tegib ketadi. Bo'ldi qiyin. Bo'pti, men ketdim. Avvalgidan ham battar yomon ko'rib qoldim. Bir ish qilishdan oldin bolaning fikrini so'ramaysanmi? Maftunaga og'ir bo'ldi. O'zimni aybdor his qilyapman. Kechiring, yasam aka. Sendan nima ayb? Hamma gap ana u Muxtorda. Birov Sobir ko'nglini so'ramasdan uyushtirgan bu ishlarni. Maftunaning ham ana Aziza boshini aylantirgan. U avvaldan kelin qilaman deb yurardi. Balki shunaqadir. Siz ko'p siqilmang. Maftunaxon aqlli qiz. O'ziga kelib qoladi. Menga qara.
Maftuna norshasini xonasiga olib kirib ber. Xo'p, olib kirib beraman. Ishga ketasiz? Biror dugonasiga aytib ko'rsammi? Kesin biroz aylanib kelishsin. Lekin ko'yniga sig'armikin? Sayyoraxon shunday bo'lib qoldi. Ming marta uzr. Nima uchun bunday qilganini bilmayman. Nima? Nima deyapsiz? Kim dediz? Uy xizmatkori? Qachon? Nima Sobirga o'sha aytgan deb o'ylayapsizmi? Azam aka eshitdimi? Bu gaplarga siz ishonmang. U bolasini ko'chadan o'rtirgan. Agar bunga iymonim komil bo'lsa, shunday qilarmidim? Men hozir uni kovushini to'g'rilab qo'yaman. Ziyoda! Ziyoda! Hozir. Chaqirdingizmi? Sobirga nima dediz? Nimalarni gapirdingiz? Sobirga? Men u bilan gaplashmadim. Yo'q, siz Maftunaga borib nimalar dediz? Nima siz uni shu bo'xtonlarga ishonadi deb o'yladingizmi? Men haligi shunchaki kelingizga jabr bo'lmasin degandim. Yo'q. Menga qara. Maftuna hammasini biladi. Uni hech qachon sen aynita olmaysan. Qani, bor. Lash ishlaringni olginda uyimdan dab bo'l. Bor, bor, bor. Nima? Uyimdan dab bo'l deyapman. Meni oilaviy ishlarimga aralashadigan xizmatkor kerak emas. Bor, bor. Ha? Yo kim san o'zi meni qudalarimga borib to'yni qaytaradigan? Agar hoziroq deb bo'lmasang, erimga aytaman. Seni ko'chaga otib tashlaydi. Hozir o'zi kimdan alamimni olishni bilmay turibman, yo'qol. Yo'qol. Yo'qol dedim. Yo'qol. Boshqa qorangni ko'rmay. O'sha buzuqqa rahming kelayotgan bo'lsa-chi, yoniga borgin, tushundingmi? O'sha kelin kelgandan beri meni uyimda baraka, tinchlik yo'qoldi. Siz gapingizni o'ylab gapiring. U buzuq emas. Bu gaplar nega senga tegib ketdi? Yo uni onasimisan? Menga qarang. Men kim bo'lishimdan qat'iy nazar. Uni bunaqangi yomon so'zlaringiz bilan haqorat qila olmaysiz. U emas. Sizning niyatingiz buzuq. Yo'qolayimdan. Nega to'xtab qolding?
sizdan baraka qaysi payt ketgan aytaymi? Singlingizdan hamma narsani tortib olganingizda, otangizni arvohini chirqillatganingizda yo'q, ketgan. Nima? Singlimni qayerdan bilasan? O'zi shu sizam bo'yningizda gunoh is ko'p. Buni ustiga kelini haydab yubordingiz. U bechorani hech ham gunohi yo'q. Barakasizlikni sababini mendan yoki keliningizdan emas, o'zingizni qilgan ishlaringizdan qidiring. To'xta. Sen bularni qayerdan bilasan? Kimsan o'zi? Sendan so'rayapman, kimsan? Mana shu singlingizning manzili. Kech bo'lsa ham borib kechirim so'rang. Zor sizni kechirsin. Singling dedim ha? Nima u? Tirik ekanmi? Nega bu? Nargizani tarafini olyapti? Bu o'zi kim? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu sizlarga ekan. Qo'l qo'yib berasizmi? Shu yerdan. Rahmat. Nima ekan bu? Mengami?